Bugungi kunda ayollarning 50% dan ortig'i va erkaklarning 70% har oyda hech bo'lmasa bir marta masturbatsiya qilishi aniq bo'lgan paytda o'z-o'zini qondirish oddiy hol hisoblanadi. Lekin siz hech o'ylab ko'rganmisiz? Siz masturbatsiya qilishni butunlay to'xtatsangiz nima bo'ladi? Shu videoda buni bilib olamiz. Yilda Zhejiang universitetida o'tkazilgan tadqiqotga ko'ra, masturbatsiya qilishni to'xtatgan kundan bir hafta o'tgach, erkak testosteron darajasi 40% ga oshadi. Bu yangilik dunyo ommaviy axborot vositalarining e'tiborini tortib, butun dunyoga shov-shuv bo'ldi va shu bilan chet davlatlarda nofap harakatining shakllanishiga sabab bo'ldi. Fap so'zi ingliz jargonida masturbatsiya degani. O'sha nofap harakati tarafdorlari ularda testosteron oshishidan tashqari yana jinsiy faollik va sperma sifati yaxshilanganligini, shuningdek, motivatsiyasi, o'ziga bo'lgan hurmati va baxtni his qilishlarini da'vo qilishadi va shu bilan masturbatsiya o'zining qaramligiga olib kelishini da'vo qilishadi. Ilm fandan biroz uzoqroq bo'lgan odamlar esa masturbatsiyani jiddiy kasalliklar bilan tenglashtiradilar. Ammo bu da'volarning barchasi qanchalik asosli? Gap shundaki, ommaviy axborot vositalari tadqiqotning eng chiroyli tarafini aytib, qolgan qismini yashirdi. Chunki o'sha 2003-yilda olib borilgan tadqiqotlar natijasiga ko'ra, o'sha 40% ga oshgan testosteron noma'lum sabablarga ko'ra 8-kunda o'z joyiga qaytadi. Ushbu eksperimentni tekshirgan boshqa tadqiqotlarda masturbatsiya qilganlar va undan voz kechganlar o'rtasida testosteron darajasida hech qanday farq yo'qligini aniqladi. O'sha testosteronning ko'tarilishiga sabab aslida masturbatsiyani to'xtatishi emas. Aksincha, masturbatsiyani to'xtatgan odamlar organizmdagi parhez va jismoniy mashqlar kabi boshqa o'zgaruvchilar sabab bo'lgan. Jinsiy faoliyat yaxshilashga keladigan bo'lsak, masturbatsiyadan voz kechish bo'shashish vaqtini cho'zmaydi. World Journal of Urology tadqiqotlariga ko'ra, masturbatsiyani 3 haftaga tanaffus qilgan ishtirokchilarning eyakulyatsiyaga yetish o'rtacha vaqti har kuni ilon bo'lganlardan sezilarli farqi bo'lmagan. Sperma sifatiga kelsak, aksincha, tez-tez bo'shanganlarda sperma yoshroq va shu bilan yaxshiroq suzuvchi bo'ladi. Bu esa o'z navbatida urug'lanish ehtimolini oshiradi. Erkaklarning 83% va ayollarning 37% kamida bir marta hol uyquni boshdan kechirishgan. Bu hol uyqu tungi palyutsa deb ataladi va eski spermani tanadan chiqarib yuborishning siklik mexanizmi hisoblanadi. Statistikaga ko'ra, bu tungi noqulayliklarni masturbatsiyadan voz kechganlar ko'proq boshdan kechirishadi va bu mantiqiy. Agar siz o'zingiz siqib chiqarmasangiz, tanangiz o'zi buni siz uchun qiladi. Palyutsani boshdan kechirmagan qolgan 20% erkaklarda esa sperma odatda o'zi parchalanib, ozuqa moddalari sifatida organizmga tarqalib ketadi. Ammo masturbatsiyaga qaramlik bu haqiqatdan bor narsa. Va to'g'ri, masturbatsiya sizning motivatsiyangizga, o'z qadr-qimmatingizga va baxtingizga ta'sir qilishi mumkin. Hamma gap neyromediatorlarda. Masturbatsiya miyada mukofot yo'lini rag'batlantiradigan neyromediatorlar dopamin va serotoninni juda ko'p miqdorda chiqaradi. Ammo yagona muammo shundaki, doimiy ananizm serotonin va dopaminning doimiy ravishda ajralishiga olib keladi. Bu esa o'z navbatida miyamiz o'sha neyromediatorlarga o'rganib qolishiga va shu bilan befarq bo'lishiga olib keladi. Bu o'z navbatida miyamiz avvalgi darajadagi baxt va motivatsiya uchun yanada ko'proq dopamin va serotonin talab qilishiga olib keladi. Aynan shuning uchun masturbatsiyani uzoqroq vaqtga to'xtatsangiz, miyangiz yana dopamin va serotoninga sezgir bo'lishiga imkon berasiz. Masturbatsiyaning qolgan dahshatli oqibatlari yumshoq qilib aytganda asossizdir. Masturbatsiya prinsipi jinsiy aloqadan farqi yo'q. Ya'ni siz masturbatsiya qilasizmi yoki jinsiy aloqada bo'lasizmi, organizmingiz uchun farqi yo'q. Bu degani, agar o'sha dahshatli oqibatlar ro'yxati rost bo'lganda, jinsiy aloqa ham sog'liq uchun xavfli amaliyot hisoblangan bo'lar edi. Lekin umuman olganda, masturbatsiya ortidagi ilm-fan shuni ko'rsatadiki, me'yorda bo'lgan masturbatsiya uyquni yaxshilaydi, stress va og'riqni kamaytiradi, immunitet tizimini yaxshilaydi va hatto erkaklarda prostata saratoni paydo bo'lish ehtimolini kamaytiradi. Masturbatsiya to'g'risida men mana bu videoda batafsil aytib berganman. Tanishib chiqing. Albatta, ushbu tadqiqotlar birinchi navbatda erkaklar tajribasini o'rganib chiqdi va hozirgi kunda ayollar marvaridlarini jilovlash bo'yicha tadqiqotlar mavjud emas. Shunday qilib, agar siz masturbatsiyadan shaxsiy sabablarga ko'ra voz kechishni istasangiz, gazini bosing. Ba'zilarning aytishicha, bu ish ularning hayotini yaxshiladi. Lekin ko'pchilik uchun me'yorda bo'lgan masturbatsiya juda ko'p ilmiy asoslangan foydalarga ega bo'lgan sog'lom faoliyat hisoblanadi. Tinch qo'ymayotgan savolingiz bormi? Izohlarda qoldirib kanalga obuna bo'ling va kelasi videolarda javobingizni kutib oling.